Assalomu alaykum aziz obunachilar, bugungi temamizni bir bizaga kelgan o'sha rahmatnomani asosida tayinlamoqchi bo'ldik. Chunki o'sha bizda yaqinda o'sha operatsiya bo'lib ketgan bolamizni yozibdilar, minnatdor bo'lib, Dilmurod aka operatsiyadan keyin men umuman ayolim bilan o'zi bu tili yaqinligim boshqacha, ayolim ham juda xursand, oilamizda ikkalamiz birinchi marta deydi, o'sha seksual gormoniga erishdik. И man dedi, ichimdan dedi, o'zi o'zgarganimni bildim. Miyam ham hamma narsam bir kunda o'zgardi. Nega shu haqda men ilgari bilmasdim? Mana o'ylanganimga 8 yil bo'lgan bo'lsa, endi bildim. O'sha kanaldan u ham chisto случайно bilib qolgan bola, shuning uchun murojaat qilib keldi. Gap shundaki, bularda bar vaqti eyakulyatsiya bo'lgan. Shu bar vaqti eyakulyatsiyani davolashda bizni bir o'zimizni o'sha leksiyalarimizda, suhbatlarimizda denervatsiyasi to'g'risida gapirib o'tgan edik. Shu operatsiyani endi shu haqida men ma'lumot berish uchun shu operatsiyani qilgan birinchidan o'sha klinikamizni ведущий специалистлардан bittasi Oybek Umidovichga, Amanovga murojaat qilmoqchiman. Oybek Umidovich, shu denervatsiya operatsiyasini to'g'risida gapirib bersangiz. Mana chunki o'sha bemorimizni gapiga qaraganda umuman mana o'rtoqlarimdan ham so'radim, hech kim bilmas ekan bu to'g'risida, shu bunaqa narsa borligini ham, kimlardir anaqa YouTube'larda uy sharoitida buni davolash mumkin, uy sharoitida o'qisa bo'ladi, bu qilsa bo'ladi degan bo'lar bo'lmas har xil narsalarni aytib ketgan. Uni odamlar kirib qilib yotishibdi, chaplab bir narsalar, hech qanaqa undan yordam bo'lmaydi, biladi, faqat ziyon bo'lishi mumkin. O'sha haqiqiy barvaqt eyakulyatsiyada qaysi holatida, именно barvaqt eyakulyatsiyada qaysi holatida shu operatsiyalar ko'rsatilgan va ular qanday qilinadi, shu to'g'risida gapirib bersangiz. Ko'p tarmoqli doktor D va doktor D IVF klinikalarining asoschisi va rahbari, tibbiyot fanlari nomzodi, MD, PhD, butun dunyo tan olgan tibbiyot jurnallarida ko'plab maqolalarning muallifi, hozirgi kunda tibbiyot sohasida qilgan ko'plab ixtirolaridan doktor D klinikasi Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli klinikalarida foydalanib kelinmoqda. Mustaqillikni 10 yilligiga bag'ishlangan eng yaxshi innovatsion texnologiya va tibbiyot sohasidagi ixtirolar tanlovi laureati, butun dunyo va Yevropa seksopatologlar uyushmasi a'zosi, Amerika reproduktologlari jamiyatining a'zosi, seksopatolog, reproduktolog, androlog, 30 yildan oshiq tajribaga ega oliy toifali shifokor Irgashev Dilmurod Saatovich. Assalomu alaykum Dilmurod aka, assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Dilmurod aka, mana siz bilasiz, chet elda ko'p konferensiyalarda qatnashamiz. Barvaqt eyakulyatsiya mavzusini o'zi konferensiyalarda eng ko'p auditoriya yig'adigan temalardan bittasi hisoblaniladi. Shu paytgacha dunyoda barvaqt eyakulyatsiyani davolash, uni tashxis qo'yish bo'yicha haligacha juda ko'p ilmiy ishlar olib borilyapti. Barvaqt eyakulyatsiyani o'zi haqida gapiradigan bo'lsak, diagnozni o'zini qo'yish ham bitta oson emas, mushkul taraflari bor. Keyin etiologik faktorlarni aniq bo'lmaganligi uchun, ya'ni barvaqt eyakulyatsiya faqat mana shu narsadan kelib chiqadi degan holat bo'lmaganligi uchun, ya'ni polietiologik holatlar bu yerda qo'shilganligi uchun buni tegiga yetish, davolashda ham ancha murakkab holatlarga olib keladi. Endi taxminlarga qaralganda, barvaqt eyakulyatsiyaning o'zi xavotirlik sindromi, jinsiy aloqa boshchasining gipersezuvchanligi va serotonin 5HT retseptorlarini disfunksiyasi orqali yuzaga keladi deb aytiladi. Xavotirlik sindromi haqida ham YouTube kanallarida ko'p ma'ruzalar qilgansizlar, gipnolog bilan, psixiatrlar bilan qilgansizlar, ya'ni xavotir bo'lgandan bemorni o'zi shu narsa bo'lib qolarmikin degan fikr kelgandan keyingina birdaniga barvaqt eyakulyatsiya yuzaga keladi. Ikki barobar oshib ketadi. Ikki barobar oshib ketadi. Jinsiy aloqani gipersezuvchanligi haqida ko'p ma'lumotlar berilganku, lekin nimalar asosida bo'lishi haqida aytib o'tilmaydi. Buni etiologik holatlardan yana bitta holat ko'ramiz, ya'ni psixogen, organik va aralash holatlar bo'ladi va asosan eyakulyatsiya miyada, bosh miyadagi qobiq qismidagi eyakulyatsiya markazlarida neyrotransmitter ta'sirlarining oshib ketishi natijasida birdaniga qobiqdan orqa miya orqali impuls kelib turib, holatni boshchasiga tezda impuls berish natijasida barvaqt eyakulyatsiyani o'zi hosil bo'ladi. Endi uni bu haqda ham siz ko'p aytgansiz, kimdir bir necha sekundda ham unga yetarli bo'lishi mumkin, kimdirga bir necha minutlar ham
jinsiy aloqada yetmasligi mumkin. Ya'ni jinsiy partnyorni qondira olmayapman degan psixologik faktorlar erkak odamning miyasiga o'tirib boradi. Klassifikatsiyasini ko'radigan bo'lsa, kelib chiqish klassifikatsiyasida, ya'ni jinsiy aloqani uzoqligi bo'yicha klassifikatsiya berilgan. Bu klassifikatsiyalar hammasi Yevropa urologlari assotsiatsiyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lib, 5 ta darajasi bor. Birinchi darajasida 1 minutdan 2 minutgacha jinsiy aloqa uzoqlikda bo'ladi. Eyakulyatsiya 30 ta 60 ta friksiyadan keyin yuzaga keladi. Ikkinchi darajada 2 barobar kamayadi, ya'ni 30-60 sekunddan 15-30 friksiyagacha. 3-chi darajada 15-30 sekunddan 7-15 friksiyadan keyin eyakulyatsiya yuzaga keladi. 4-chi darajasi 15 sekundgacha bo'ladi va 7 ta friksiyadan kam bo'ladi. Va eng og'ir holati 5-chi darajasi bo'lib, jinsiy holat qinga kirishdan avval eyakulyatsiya yuzaga keladi. Ya'ni friksiya degani holatni bir marta kirib chiqishini friksiya deb aytiladi. Ikkinchisi bu barvaqt, ya'ni kirishdan oldin bo'ladigan o'sha aloqani bizani tilda eyakulyatsiya antiporti deb aytiladi. Bu ya'ni yaqinlik hali bo'lmasdan oldin erkak kishida eyakulyatsiyani hosil bo'lishi hisoblanadi. Barvaqt eyakulyatsiya bilan shikoyat bilan kelgan bemorlarni bir necha tekshirish o'zining algoritmlari bor. Ya'ni psixogen faktor bo'lganligi, gormonlarning o'zgarishi hisobidan bo'lganligi, jinsiy holat sezuvchanligining oshganligi bo'lganligi va bevosita ta'sirlar bor, bilvosita ta'sirlar bor. Bularning hammasini ko'rib chiqishimiz uchun tekshiruv algoritmi o'tkaziladi. Bemorda surunkali jinsiy bezlarda, ya'ni prostata bezida surunkali yallig'lanish, uretrada surunkali yallig'lanish bor yo'qligi aniqlanish kerak bo'ladi. Undan tashqari gormonal status ko'rib chiqiladi, ya'ni testosteron gormoni, miyadagi ishlab chiqariladigan trop gormonlarning holatini ko'ramiz. Chunki bular gormonlar hammasi boya aytganingizdek to'g'ridan-to'g'ri serotoninni reseptorlariga ta'sir qilgani uchun bu to'g'ridan-to'g'ri bog'liq hisoblanadi. Hali har doim aytib o'tiraman, chunki buni istochnigi pregnenolon. O'sha pregnenolonni masalan sarf bo'lishi bu demak istashchenie aytamiz, gormonal istashcheniega olib keladi, ya'ni qozonda ishlamay qolmasligiga, shuning uchun bu holat paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun albatta gormonlar ko'riladi, ko'pincha aytiladi nima uchun. Buni ichida biz yana maslahat beramizki, o'sha stress gormonlarini ham qarash kerakligi, chunki o'sha stress gormonlarining ko'pligi, testosteronni masalan kamligi o'sha pregnenolonni zachatkada yotgan pregnenolonni birinchi bizga kerak bo'lgan sirio o'sha xomashyo gormonlarini o'sha kamayib ketganligi u yo'q bo'lib ketgan istashcheniega olib kelganini oladi. Bu istashcheniyasi albatta bu reseptorlar bilan to'g'ridan to'g'ri korrelyatsiya bo'lib odamda demak o'sha serotonin ishlab chiqarishi o'sha tormozlanib qolgan bo'ladi. Yana tekshiruvlardan biri bilasizki O'zbekiston hududida yod yetishmaydi. Yod yetishmasligining sababidan qalqonsimon bez kasalliklari yuzaga keladi. Qalqonsimon bez kasalliklarida, ya'ni gipirfunksiyasida oshib ketganda, ya'ni qalqonsimon bez o'zini gormonlarini oshganligi sababli bemorlar asabiy bo'lib qoladi. Mana shu ko'p asabiylashish natijasida ham barvaqt eyakulyatsiyani yuzaga keladi degan gipotetik holatlar, ya'ni taxminlar bor bu narsaga. Nimasi bor, Oybek Umidovich, patogenezi bor, bilamiz. Mana tirozin deymiz, tirozinni bilamiz, uni asosiy tirozin nimadan paydo bo'ladi desa, fenilalanin bo'ladi. Fenilalanin bu dofa. Ata odamni xursand qiluvchi gormon hisoblanadi. Demak, o'sha tirozinni yetishmovchiligi, demak, uje bizada o'z-o'zidan o'sha serotonin bilan dopamin kelovi to'g'ridan-to'g'ri korrelyatsiyada yurishadi. Bu ikkita ham baxt va qoniqish gormonlari hisoblanadi. Shularni yetishmovchiligi olib keladi. Bularni uje yetishmovchiligi, o'sha yana obratni zahvat serotonin deb aytamiz, noradrenalin bilan o'sha patogenezi bor. Demak, o'sha yana boya aytayotgan yetishmovchilikka olib keltiradi. Unani kamligi kayfiyatni yomon bo'lishiga, ya'ni ikkilamchi odamda kayfiyatni yomon bo'lishi, yana boyagi stress holatlarini stimulyatsiya qildirib beradi. Stimulyatsiya stress gormonlarini oshishiga sabab bo'ladi. Ya'ni stress gormonlarini oshishi yana pregnenolonni yo'q bo'lishiga istashcheniyasiga olib keladi. To'g'ri aytdingiz, mana shu kayfiyatni buzilishi natijasida ham barvaqt eyakulyatsiyani yuzaga kelishi juda tez bo'ladi. Ya'ni qalqonsimon bez kasalliklarida shu narsani ko'p ko'ryapmiz. Taxxob tashxis qo'yganimizdan keyin nima qilamiz deganda davolash uslublari juda ko'p narsalar o'ylab topilgan buni haqida. Ya'ni o'z bilarmonlik bilan davolanadigan holatlar bor. Maxsus assotsiatsiyalarni ishlab chiqargan protokollari bor. O'zi davolash deganda faqat o'sha dunyoda o'sha biz aytamizki, o'sha guidelines deb aytiladi bizda, o'sha
urologlarni, o'sha androloglarni guidelines bor. Ya'ni bu bizani qilishimiz uchun konstitutsiyamiz deb to'g'ri aytadigan bo'lsak, shu odamga tushunarli bo'lib, shu to'g'ri bo'ladi. Shu yerda ko'rsatilgan standart o'sha davolash va tekshirishga qarab turibgina qilish kerak. Hech qanaqa uyda mamna qilinadi, uyda buni mamna qilinadi degan narsa yo'q. U faqat ahvoli yomon bo'lishiga, uni poliomiyelit deb bu kasallikni kelib chiqishiga sabablari juda ko'p bo'lgani uchun uni sabablarni topolmasdan noto'g'ri qilingan harakat faqat odamdagi ahvoli yomon bo'lishiga, odamdagi o'ziga bo'lgan ishonchi yo'qolib qolishiga foyda bermadi. Demak, men hech qachon tuzalmas ekanman degan ahmoqona narsaga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak. O'sha bo'lar bo'lmas, o'sha ilmi yo'q odamlarni gapiniga kirib bir narsa qilish uchun faqat dunyo standartlari bo'yicha, guidelines bo'yicha aytilgan narsalar bo'yicha tekshiriladi va o'sha bo'yicha diagnoz qo'yiladi. Uni sabablari ketma-ket aniqlanib chiqiladi va aniq o'sani kelib chiqish sabablari aniqlangandan keyin shunga qarab turib keyin kurashish kerak bo'ladi. Sizning holatingizda mana masalan denervatsiya qilish uchun biz o'sha bemorlarning ichidan именно olatni boshini o'ta sezuvchanlik ahvoli borligini bilishimiz kerak. Agarda hammada ham o'sha bir vaqt eyakulyatsiya bo'lsa, uni hammasiga denervatsiya qilinmaydi. Chunki uni oldin ajratib olishimiz kerak. O'sha ko'pincha tushuntirib o'tiramiz. Mana qo'poroq deb aytganda 6cha o'sha nimamiz bor, sababchari bor deb aytamiz. Lekin men hozir mana qilayotgan Oybekovning ilmiy ishida ham bu narsa bor. Biz shu bir vaqt eyakulyatsiyani kelib chiqtiruvchi genlarni qidiryapmiz. Shu genlarga bog'liqlik, ya'ni bu otasida bo'lgan bo'lsa, bolasida ham bo'lishi, bolasida bo'lsa, uni bolasida ham bo'lishi, ko'pincha o'sha haligi surunkali nimani qalqonsimon bezini shamollashi bor odamlarda, o'sha asab sistemasi buzuq odamlarda, o'sha serotoninni kamchiligi, ya'ni dodasida, buvilarida surunkali depressiya holatlari kuzatilgan holda ularni bolalarda ham bo'lishi topilyapti. Ularga denervatsiyani ham hech qanaqa yordam berib bo'lmaydi. Agarda mana har qatta kelyapti, hammasi yaxshi-ku, lekin olatni bosh bizada ayniqsa mana kesilgandan keyin olatni boshida ozgina o'zgarish bo'ladiki, sezish kamayadi. O'zi agarda shu kesilgan bolalar menda baribir olatni boshini o'ta sezuvchanlik kuchli, даже prezervativ masalan kiysam sal-pal bilaman-u, bo'lmasam o'sha sal tegib ketsa, o'sha darrov sezishim bilan bo'ladi deb aytiladi. O'shanda tekshirish yo'llarimiz va standart bo'yicha именно shu kasallikda asosan rol olatni boshini o'ta sezuvchanligi deb diagnoz qo'yilgandan keyin undan keyin o'sha denervatsiya operatsiyasi misol uchun ularga maslahat beriladi. Buni davolashda Oybek ikkita yo'li bo'ladi. Birinchi o'sha umumiy davolash metodikasi bor, keyin xirurgik o'sha metodikalar bor. Umumiy o'sha davolash metodiga nimalar kiradi? Umumiy davolash metodikalarini o'sha Yevropa assotsiatsiyasi urologlarini assotsiatsiyasi bergan guidelinesdagi bergan tavsiyanomasi bo'yicha birinchisi bu psixoseksual va o'zgaruvchan o'rgatuvchi terapiya deyiladi. Gipnoz, mana shu sugestiya terapiya, ya'ni psixoterapiya deyiladi. Epizodik bir vaqt eyakulyatsiyalarda, ya'ni bemorda bir necha marta uchragan holatlarda yaxshi ta'sir qiladi bu narsa. Keyin xulqiy terapiya deyiladi. Bu поведенческая терапия rus tilida aytiladi. Bu o'tgan asr 60-chi yillarida amerikalik psixologlar Master Jones toyir xotinlar bilan shu davolash metodlarini o'rgatishgan. Bu yerda o'sha biz aytib o'tgandek stop start metodikalari, jinsiy holatni o'sha eyakulyatsiya bo'lishdan oldin sezayotganda siqish holatlari bilan o'rgatiladi bu narsalar. Uni o'zini vaqti bor, uzoqligi bor, 50-60%gacha yordam beradi-ku, lekin keyinchalik yana vaqtinchalikligini bu narsa ko'rildi. Mahalliy terapiyamiz bor. Mahalliy terapiya o'sha prolongatorlar. Jinsiy holatni giperchustvitelnik, ya'ni gipersezuvchanlik holatida maxsus prolongator, bu gel holatida bo'lishi mumkin, sprey holatida bo'lishi mumkin, yaxshi ta'sir qiladi. 60-80 ko'rsatuvimizda bittasi o'sha prolongatorlar nima to'g'risida informatsiya bergan bizga. Operatorlardan so'rardim, o'sha silkasini yoki o'sha prolongatorni ko'rsatib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. 60-80%gacha yaxshi effekt beradi, lekin buni har safar jinsiy aloqadan oldin o'sha prolongatorlardan foydalanish kerak bo'ladi. Bu bir xil holatlarda erkaklarga noqulaylik chaqiradi ham. Keyingi holat bu, ya'ni keyingi davo uslubi dori-darmon uslubi deyiladi.
medikamentozni terapiya ko'pincha antidepressantlar ishlatiladi. Oxirgi paytda tritsiklik antidepressantlar ham ishlatilishi boshladi. To'g'ri, bu dorilar yaxshi ta'sir qiladi. Ta'sir jarayoni 30-40% gacha yaxshi ta'sir qiladi-yu, har bir dorini lekin Abekimovich, bu SIOS deymiz-a, o'sha обратно захвата nimacha serotoninni preparatlari bu asosiy primoy ta'sir emas, bilib olinglar. Bizda bir dorini ya'ni uni nojiya ta'siridan foydalanib davolayotgan bo'lamiz. Serot nimani o'sha antidepressantlarni bitta o'sha nojiya ta'siri sizning jinsiy aloqani uzaytirib beradigan shakli hisoblanadi. Nima uchun bu dori bilan foydalanish kerak? Men juda qarshiman, juda bu bemorlarni tanlabgina ichida masalan o'sha shunaqa berishsa bo'lmaydigan holatidagina o'sha maxsus ko'rsatilgan immun antidepressantlarni men maslahat beraman, bo'lmasam asosiy kasallikni negizini topib davolash to'g'ri bo'ladi deb hisoblaymiz. Dori darmon berilganda to'g'ri aytdingiz, o'zi nojo'ya ta'sirini hisobidan jinsiy aloqa uzayadi va undan tashqari yana bir necha yana boshqa nojo'ya ta'sirlar bor. Uzoq vaqt iste'mol qilinganda ereksiyani susayishigacha olib kelish holatlari kuzatiladi. Dunyoda eng yomon asorati suisid hisoblanadi, ya'ni o'zini o'zi o'ldirib qo'yish mumkin. Unaqa asoratlari ham bor. Buni eng yomon asorati bor, shuning uchun bundan qochgan yaxshi bo'ladi. Keyingisi kirurgik o'sha korreksiya hisoblanadi. Men endi keyingi qismini alohida bu gaplashib o'tishi lozim deb bildim. Bugungi o'sha ko'rsatuvni yakunlasak-da, keyingi o'sha ko'rsatuvda bugungi etilmagan o'sha kirurgik davolash, ya'ni denervatsiyani o'zi qanday qilinadi savolga javob beramiz. Xayr, salomat bo'linglar. Like bosib, do'stlaringiz bilan ulashib qo'yish yodingizdan chiqmasin.